Sultonim, menga bir qarangchi. Tushunmadim, nimaga qarayman? Har doimgidaqa 90ga 90. Причёска mga qarang. Bas, salonga bor, o'zimga qaray dedim-da, dadasi. Ha, endi harakat qilibsan. Ha, nechun, mayli. Ha. Hech bo'lmasa ko'nglim uchun yaxshi chiqibdi, yarashibdi desangiz o'lib qolasizmi, dadasi? E, tavba qilibman. Men qanaqa chiqqanini o'zim juda yaxshi bilaman. Men judayam go'zal bo'lib ketdim. Oynaga qarab to'ymadim. Men bilasizmi, allaqanday jin emasman. Men mega yulduzman. Mega go'zal ayolman. Jin degin. Mega, mega emish. Sen mega jinsan. E, tavba qilibman.